Salom, Insta World. Hamma room tour qilsa, man bugun sizlarga avtobus tur qilib beraman. Qaranglar, yotib ketadigan avtobus. Hamma sharoitlari bor. Mana buni yopib qo'ysak bo'ladi, ochib qo'ysa bo'ladi. Mana konditsionerlari bor. Mana bu yerda зарядчик qo'ysa bo'ladi. Buni ko'tarsa bo'ladi, mana bu yerdan регулировка qilib. Bemalol suyanib ketsa bo'ladi. Mana bu yerda televizor ko'rib ketsa bo'ladi. Bu yerdan o'chirsa bo'ladi. Mana bu yerdan ko'tarib qo'ysa bo'ladi. Kelgandan keyin hammasini ko'rish kerak. Mana Maza qilish kerak. Ikki etajli, bizaniki birinchi etaj. Pardani yopib qo'yib, maza qilib uxlab ketsa bo'ladi. Wi-Fi'lari ham bor hattoki. Manzara, qorong'ida ketyapmiz, endi ko'rinmaydi.